Sir bo'lmasa, nechta ayolni yaxshi ko'rasiz? Uchta ayol juda ham yaxshi ko'raman. Ular kimlar? Birinchisi onamni yaxshi ko'raman. Ikkinchisi onamni soyasini yaxshi ko'raman. Uchinchisi mendan xafa bo'lmanglar, onamni aksini yaxshi ko'raman deb javob bergan ekan donishmand. Nur yog'ilar yuzingizdan. Xafa bo'ldingizmi bizdan? Aylanayin o'zim sizdan, ona qarayapman demang, so'lib borayapman demang. Yugurganim, chopganim, dunyolardan topganim, fido bo'lsin jon, tanim, ona qarayapman demang, so'lib borayapman demang. Soddaginam, ojizam, qo'li qado, pokizam, hajlarga boring siz ham, ona qarayapman demang, so'lib boryapman demang. Kecha kunduz kutganim, o'zi yemay tutganim, bolam deb qon yutganim, ona qarayapman demang.